Assalomu alaykum, hurmatli Tunukaxon ishqibozlari, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, biz yana bir fayzli xonadonlarimizdan birini Tunukaxon ishlarini o'z nihoyasiga yetkazdik. Bu ishimizni Farg'ona viloyati Toshloq tumani Markaz qishlog'ida o'z nihoyasiga yetkazganmiz. Videoni oxirigacha kuzatinglar, bu ishimiz sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Yoqayotgan bo'lsa, albatta layk bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xohlasa, bundanda zo'r ishlarimiz hali oldinda, kuzatishda davom etinglar. Xo'p, bu ishimizga oq rangga мокрый rang aralashtirgan holda mana shunday ko'rinishda ko'rib turganlaring darvoza xonasi, ko'cha shapkasi, ana uzuni 24 metr 58 santim, 58 santimetr chiqqan eniga. Xo'p, darvoza xonamizga mana shunday ko'rinishdagi hozirgi kundagi moda bo'layotgan fasonlardan bitkazib berilgan. Xo'p, darvoza xonamiz uzuni 17 20 ga eni 4 metr bo'lgan darvoza xonamizga mana shunday ko'rinishdagi dizaynda qilib bitkazib berdik. O'zlaring ko'rib, ish sifatiga, качество siga o'zlaring baho berib o'tasizlar. Hozirgi kunda bir kvadrat tunukaxonamizni 130 ming so'mdan barcha расход lar ichida qilib bermoqdamiz. Mana MDFlari отдельный, metri 50 mingdan qilib bitkazib bermoqdamiz. O'zlaring ko'rib, bitta ishchi sifatiga baho berasizlar. Ichkari shapkamiz eni 120 chiqqan, aylanasi полный tunukaxon qilib bitkazib berdik. Kimga mana shunday sifatli tunukaxon xizmatlari kerak bo'lsa, albatta ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, sizlarni uylaringni ham mana shunday ko'rinishdagi tunukaxonlardan qilib beramiz. Xo'p, do'stlar, hozirgi kunda vodiy bo'ylab ish faoliyatimizni olib boryapmiz. Vodiydan bo'lsalar ham bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, mana burchaklarni ham xudo xohlasa ustalarimiz tomonidan bir xilda qilib, chiroyli qilib bitkazib berilgan. O'zlaring ko'rib, o'z fikrlaringni kommentariyada yozib qoldirish esdan chiqmasin. Sizlarga yoqdimi, yoqmadimi? Bu ishimiz qanday chiqqan? Albatta fikrlaringni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Xo'p, mana darvozaxonamiz. Sizlarga yoqdimi, yoqmadimi? Albatta o'z fikrlaringni yozib qoldiringlar. Bu obyektimizga o'sha tunuka расход imiz 300 kvadrat atrofida tunuka расход qilganmiz. Barcha расход lar ichida o'sha 130 ming so'mdan qilib bitkazib berdik. Xo'p, bundan tashqari tannovlarini 68 metr tannov o'rnatib berganmiz. Xo'p, tannovimizni 1 metrini 55 mingdan qilib bitkazib berdik. Xo'p, sog' bo'linglar, xudo xohlasa keyingi ishlarimizda yanada bir go'zal ishlarimizni ko'rib borasizlar. Kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'lasizlar.